Samarqand viloyati qurilish boshqarmasi binosining faollar zalidamiz. Bu yerda bugun qurilish sohasi mas'ullari va ommaviy axborot vositalari o'rtasida matbuot anjumani bo'lib o'tmoqda. Matbuot anjumanining asosiy mavzusi Samarqand tumanining Joysoy mahallasida qurilgan 11 qavatli uy. Xabaringiz bor, avvalgi dasturlarimizda ushbu uy bilan bog'liq voqealar haqida xabar bergandik. Bugun uyning buzilish yoki buzilmasligi haqida gap boryapti. Anjumanda faqatgina mas'ullar va ommaviy axborot vositalari vakillari emas, bino egasi, mahalla fuqarolari ham ishtirok etishdi. Deyarli 3 soatga cho'zilgan yig'ilishda turli fikrlar bildirildi. Mutaxassislar binoning buzilishi kerakligini ilmiy jihatdan asoslab berishga harakat qilishdi. Ba'zi tomonlar esa bino buzilmasligi kerak degan fikrlarni bildirishdi. Aniq bir xulosaga kela olishmagach, Qurilish vazirligining axborot xizmati rahbari Said Nosir Usmonovning taklifiga asosan barcha Joysoy mahallasida joylashgan binoning o'ziga boradigan bo'ldi. Hozir biz aynan o'sha 11 qavatli bino joylashgan manzilga keldik va biz hozir binoning 2-chi qavatidamiz. Binoning buzilishiga asos qilib 2 ta sabab aytilyapti. Ulardan biri binoning tegishli hujjatlarsiz qurilganligi, ikkinchisi esa binoning xavfsizlik darajasi past ekanligi. Armatura kirib chiqib ketgan joylari bilib turibdi-ku. Kaktus вообще просто так. Просто to'g'ri beton. Lekin hozir menga bitta narsa o'zaraligi bilyaptiki, mana shu yerda hozir 12-chi etaj, 13-chi etaj va hokazo etajlarda qanday odamlarni evakuatsiya qilinishi menga hozir birinchi navbatdagi mavzu bo'lib turibdi. Bino bilan bog'liq vaziyatda uning loyihasi yaponiyalik arxitektorlar tomonidan chizilganligi aytilayotgan edi. O'rganishlarimizga ko'ra, bino chizmasi shunchaki qo'lbola chizma bo'lgan, hamda uni qurgan quruvchilar biror bir qurilish firmasining ustalari emas, yo'llanma ishchilar bo'lganligi ma'lum bo'ldi. Mutaxassisning fikriga ko'ra, bino xavfli. Seismik jihatdan 7 ballga hisoblangan. SNIP bo'yicha bu rayon 8 ballga to'g'ri keladi. Yaxlit deb hisoblaymiz. Bunda seismoshofli bo'lishi kerak o'zini. Faqat og'izda aytildi. Proyektni ko'rmadi. Yaponiya birinchidan pastiga seysmogasitili kolebaniyalarni qo'yadi, amortizatorga o'xshash narsalar qo'yadi. Bunaqa narsalar ham kuzatilmagan. Qo'shnilarning gap-so'zlaridan ular xavotirda ekanligi ma'lum. Boshda bilamiz buni qurilish unisini. Aytgan ediki, 4 etaj qilib quraman degan edi. 4 etajga mana qo'shnilar hammasi ruxsat bergan. Mana bu registonga bunaqa muzeyni buzdi, shu muzeyni buzganiga men borib ko'rganman. Ketman dastada armatura ishlatilganda, bega hammasi 20lik, 24lik armatura ishlatilgan bu imoratiga. Shuning uchun biz buni xavfsizlikka javob bera olmaymiz. Buni shuning uchun qo'rqamiz. Samarqand viloyati qurilish bosh boshqarmasi rahbari bino buzilishiga da'vogarlardan biri. Mutloq javob bermaydigan holatda amalga oshirilgan bo'lishi kerak, ya'ni shahar sozi hujjatlarini umuman rasmiylashtirmagan. Albatta sud tartibida jarayon ketyapti. Bu kecha boshlangan jarayon emas, 16 yildan beri davom etyapti. Men birinchi navbatda shahar sozlik tamoyillarini himoya qilgan holda qonun ustuvorligini ta'minlash bo'yicha javob beraman. I birinchi da'vogarlar sifatida shu binoni bugungi kunda buzilishiga da'vogarman. Chunki menga atrofdagi insonlarni hayotini, xavfsizligi birinchi navbatda muhim hisoblanadi. Xavfsizlik darajasini oshirish choralarini ko'rgan holda, balki o'sha yuqori qavatlarni ma'lum bir qismini buzib turib, buni saqlab qolishni bir imkoniyati qay darajada, necha foiz bo'lishi mumkin? Buni mutaxassis sifatida shunday ayta olamanki, buzish jarayoni agar boshlangan taqdirda aytaylik, normativga hozirgi holatidagi turgan shahar sozlik talabi bo'yicha javob beradigan qavatga agar kelgan vaqtida yana bir bor buni instrumental o'rganib, qayerdadir ya'ni usiliyani deymiz, kuchaytirish holatlari bo'lsa, o'shandagina ko'rib chiqish mumkin. Aytaylik, endi bu qavat men ayta olmayman, 7 qavat demayman, 2-3 qavat. Hozir aniq javob bera olmaysiz. 2-3 qavatlargacha mumkin hudud hisoblanadi bu. Undan ziyodi mumkin emas. Bino egasi unga imkoniyat berishlarini so'rayapti. Mustahkamligiga mustahkam. Endi qolganini endi xalq biladi, hokimlar biladi. O'shanga nasib bo'lsa, bir yordam bersalar yaxshi bo'lar edi. Yuqorida bildirilgan fikr va mulohazalardan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, ushbu binoning buzilishi yoki buzilmasligini sud qarori hal qilishi ma'lum bo'ldi. Millar dasturi bu jarayonni kuzatishda va yoritib borishda davom etadi. Abdunosir Hamidov, Sardor Hamroqulov, Millar dasturi uchun Samarqanddan.